Birinchi soat. Birinchi soat. Qo'ldan bir tuyasi bor. Qo'ldan tushib keladi, o'zim ko'rib olishlaman. Birinchi tovoq qo'yildi. Ikkinchi soat. Bir tirik ho'kizi bor, 5 yashar. Shermuhammad Qo'ldan tushib keladi, o'zi oladi. kelyapti. Uchinchi tovoq. Orquvvat hammasi shu yerda. Bir ho'kizi bor. Qo'ldan tushib keladi, o'zi oladi. Sizlarni shutib chiqarib olmasam chiqmadilar. Shunday o'tiringlar-da. O'tir shunday, hamma. Qo'llar o'tiramiz. Sal yaqinroq yoq. Davrani buzmanglar endi sizlar katta polvonsizlar. O'zimni olishtirib ketib. Tovoqni yarim soatdan keyin qaytadan taylaymiz. Bak. Ularni iynani ham chiqarolmayapman-da. O'tiramiz. Hoji polvon bosdi. Polvonlar o'tiramiz. Polvonlar o'tiramiz. O'tir. Zohid polvon davraga kelamiz. Zohid polvon kelganmi? Zohid polvon kelganmi? Endi bunday ag'ayinlar. Biz chaqirdik. Kim davraning hurmatini qilib turib tovoq degan vaqtim shu yerga chiqib keldimi? Shular tovoq olisha. U tashqarida o'tiraversin kim bo'lsa. Tovoq olishtirmayman. Shuning uchun polvonning katta kichigi bo'lmaydi. Hammasi keladi. Inshaalloh bitta duo beringlar katta polvonlarga. Xalqqa, hokim boboga, prokuror boboga, nachalnik bobomiz bor, xavfsizlik bobomiz bor, shu kattalarimiz, rahbariyatlarimiz. Keyin mana shu yerda 3 kundan beri xizmat qilayotgan hokimiyat vakillari bor, sport maktab vakillari bor, fermerlar bor, maktab o'qituvchilari bor, o'tir. Shularning hammasiga bitta qisqa qilib bitta duo beraman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wal aqbat muttaqin. Vassalatu vassalamu Rasulillah Muhammad va alihi ashabi ajmain. Hammalaring avvalambor Navro'z bayramini tabriklayman. Hammang sog' salomat bo'linglar. Ichki ishlar xizmat qilyapti. Hammasi sog' salomat bo'lsin. Hokimiyatlar hammasiga sog'lik, salomatlik, shunday to'ylar qilsin nasib bo'lsa. Bu polvonlar ham nasib bo'lsa, katta polvon bo'lib, bundan ham zo'r O'zbekiston Respublika bayrog'ini balandga ko'tarayotgan yigitlardan bo'lsin. Hammasi mening nevaralarim bo'ladi. Hamma polvonlar, hammasi hikmatlar ham, hammamiz sog' salomat bo'laylik. Noziz yaxshi ko'raylik. Yaxshi shular halol bo'lsin, halol degandan keyin hammasi murabbiylar halol degandan keyin halol bo'lishi kerak. Yaqinlashmalar sog' salomat nasib bo'lsa, Navro'z o'tkazaylik. Yana yillarda ham nasib bo'lsa, inson omon sog' salomat bir-birini uchrashaylik. Amantu billahi malaikatihi kutubihi va rasulihi wal yawmil akhir va shahadatu al-maut. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Rahmatga sog' salomat. Kel, kel, keling isha. Isha bo'lgan halqilaringizda. Akmal olib tushing. Akmal bor. Tadbirkorlar, Jarqirg'on tumanimizning tadbirkorlari, endi harakatni qaytadan boshlaymiz. Men hozir bu yerda hammasiga duo beraman. Rahmat, sizlarniki nima bo'ldi, rahmat? Nechiyama? Kel, ikkoving ajratib bering, kel. Rahmon bilan Ahror dinoni o'chirib tashlanglar-da. Zohid polvon kelganmi? Nega boylar keldi? Zohid polvon kelgan dedi. Zohid polvon kelsin. Said bosdi. Said bak kel. Zoti nasib kurashtiradi. Hikmatga. Hikmatga. Shohjahon ke. Deyman. O. Endi sen ha, endi ko'ramiz. Yoz ha. Hikmat Turay, Surxondaryo. Shohjahon Jizzax. Ya qarab. Yozasizmi? Hikmat To'rayev Surxondaryo, Shohjahon polvon Jizzax. Ikkovini o'rtasiga 1 million puli bor. Amin. Allohu akbar. Tomoqqa kurashtiraman. Saidga, Said talqinlarda jo'natinglar shuni. Suhrob aka, narsasini bermang, jo'natib yuboring, o'zini jo'nating bu yoqqa. Qo'yaver, qo'y. Shularni ajratlarga 2 soat bo'ldi. Bo'ldi, jo'natiga qarang. Akalar olsin. Jamshidga. Romani orig'i buni qilsakchi. Qani orig'i? Kim edi? Jamshidga. Sayid. Rahmon ke. Hozir, bir minut o'tir. Rahmon ke. Maza. Origa bor, origa. Oltinsoy Jamshid. Jarqurg'on Rahmon. Katta jilat kiyib kelasizlar, keyin olishtiradi. 1 million puli bor. Amin. Allohu akbar. Hayda, qo'l tayla. O'tirma. O'tirsang Jamshid o'tiraverasan. Xalq amin. Allohu akbar. Hayda. Origa jaqon. Roman origa. Saidga. Saidga. Endi bu Jarqurg'onni bosyapti. Dunyoda olishtirmayman-da endi. Jarqurg'onga, Jarqurg'onga. Yoz. Origa keldi. Murod. Said Sho'rchi. Bahodir Jarqurg'on. Yozdilaringmi? 1 million puli bor. Amin. Allohu akbar. Hayda. Ko'rish. Bahodir. Ko'rish. Bu orig'iga kelgan. Katta jilat kiyib chiqib Bahodir. Hayda. Shermuhammad kel. Shermuhammad kel. Latif kel. Latif kel. Narquvvat kel. Narquvvat Turkiya. Men sizlarni Yaxki, Narquvvat kel. Narquvvat kel. Ya. Bugun men gapiraman. Faqat eshitaysizlar. Men endi kurash o'tkazayotganim yo'q. Yo, hali tomoq tashlamayman. Tushunasizmi? Hali tomoq. Men va'da berdim. Shu davraning ichida kurashgan odam tomoq arza. Kimni alishtiradi? Ziyo bilan birga ishlasa, Otabek bilan birga ishlasa, kimni alishtiradi? Seni alishtiraman men. Ey, yozing. Ey, yoz. Jarqurg'on Shermuhammad. Norquvvat Oltinsoy. Bir million puli bor. Halol kurash bersin. Amin. Amin. Halol qo'llashamiz. Xalq qo'llashamiz. Bular birinchi tabaqa ham olishyapti, 1 millionga ham olishadi. Amin. Allohu akbar. Hayda. Ziyoka. Suhrob qo'shib Ziyoga. Ziyoka. Ya Latif bor. Latifbek. Tur. Tur. Latifga. Yozga. Sho'rchi Ziyo. Sho'rchi Ziyo yozyaptimi? Sho'rchi Ziyo Latif Bandixon. 1 million puli bor. Halol kurashib beradi. Amin. Allohu akbar. Katta jilat ekan. Otabekka. Suhrobbek. Suhrobga. Suhrob ikkoving qoldi, ke. Ah, kim bo'lmasa? Bo'ladimi? Yo'q, bu yoqda. Kim? Men Norquvvat bilan Jangriyevni eshitmadimmi? Sizlarga ham shu. Yozay. Yoz. Otabek Boysan, Suhrob Termiz 1 million puli bor. Xalq qo'ldashamiz. Amin. Allohu akbar. Haydaysan. Hoji qani, hoji? Hoji kerak. Hoji kerak. Yo'q, shoshma. Hoji bitta olishdi. Hoji tabaqa olishadi hozir. Sizlar ham shu teng bo'lishlar kerak-da. Mayli, ikkoving ham ichki ishlarda ishlagan bo'lsang, biroving bonda ishlayapsan, biroving PPSda ishlayapsan. Sizlarga rahmat, vatanni himoya qilyapsizlar. Lekin xalq uchun bitta tomosha beringlar. Amin. Xalq qo'ldashamiz. Amin. Allohu akbar. Haqla jilangni kiyib kelib kurashinglar, bo'lmasa kutib turinglar. Vaqt kelganda olishtiraman. Ya. Haydi. Olishadi, shunchasi olishadi, hammasi olishadi. Oybekka. Yoz, Termiz Oybek. Qiziliq Lutfulla. Qiziliq Lutfulla. Yozilangmi? Nima qo'ygan shu yerda? Bu xatda Yo'q, hali televizorda ushlab turing. 1 million puli bor. Amin. Allohu akbar. Katta jilak kiyib kelasan, olishtirsin. Qolgan hammaga javob shu yoqda turinglar. Polvonlar, sizlarga 5 minut vaqt. Katta jilakni kiyasan, kelasan, kurashsin.